Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Davlat bojxona qo'mitasining navbatdagi brifingi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-27-apreldagi bojxona ma'muriyatchiligini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PF122-son farmonining mazmun-mohiyatiga bag'ishlanadi. Farmon bojxona ma'muriyatchiligini yangi bosqichga olib chiqish, bojxona va yuk operatsiyalarini raqamli transformatsiya qilish orqali inson omilini keskin qisqartirish, bojxona sohasini ochiqlik, shaffoflik hamda ishonchlilik tamoyillari asosida korrupsiyadan xoli tizimga aylantirishni maqsad qilib qo'ygan. Farmon bilan o'zida 47 ta chora-tadbirni qamrab olgan 2022-yilda bojxona organlari infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi, 62 ta chora-tadbirni o'zida qamrab olgan 2022-2023-yillarda bojxona rasmiylashtiruv jarayonlarini raqamlashtirish bo'yicha yo'l xaritasi, 40 ta chora-tadbirni qamrab olgan bojxona organlarini korrupsiyadan xoli tizimga aylantirish dasturi tasdiqlandi. Farmonga binoan 2022-yil 1-sentyabrdan boshlab xavf darajasi past bo'lgan bojxona yuk deklaratsiyalarini bosqichma-bosqich inson omilisiz avtomatik ravishda bojxona rasmiylashtiruvdan o'tkazish hajmi oshirib boriladi. 2023-yil 1-yanvarga qadar eksportda ushbu ko'rsatkich 80%ga yetkaziladi. Sodda qilib aytganda, shu vaqtga qadar bojxona xodimi axborot tizimi orqali rasmiylashtiruv jarayonida amalga oshirgan funksiyalar endilikda bosqichma-bosqich tarzda dastur tomonidan mustaqil ravishda avtomatik amalga oshiriladi. Ahamiyat bering, bojxona xodimi ushbu funksiyalarni bajarishga o'rtacha 30 daqiqa vaqt sarflagan bo'lsa, dastur ushbu amaliyotni bor yo'g'i 3 daqiqa ichida bajaradi. Bu ayniqsa halol va qonunga itoatkor eksportyor tadbirkorlarning vaqti tejalishida muhim rol o'ynaydi. Ushbu amaliyot joriy yilning o'zida import rasmiylashtiruviga ham tatbiq qilinishi rejalashtirilgan. 2022-yil 1-iyulga qadar Toshkent xalqaro aeroportida, 2022-yil 1-oktyabrga qadar Termiz xalqaro aeroportida va 2023-yil yakuniga qadar respublikamizning qolgan barcha xalqaro aeroportlarida Samarqand xalqaro aeroporti tajribasi asosida masofaviy bojxona nazorati tizimi joriy qilinadi. 2022-yil 1-dekabrdan boshlab bojxona ko'rigi jarayonlarini qamrab olingan mobil elektron tizim ishga tushiriladi. Bojxona xizmatlari to'liq raqamlashtirilgan holda yagona darcha bojxona axborot tizimi orqali ko'rsatiladigan xizmatlar soni 40 taga yetkaziladi. Bugungi kunda tashqi savdo yuklarining 70% temir yo'llar orqali tashiladi. Shu sababli Transport vazirligi, O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati, Davlat bojxona qo'mitasi bir oy muddatda temir yo'l orqali keladigan tovarlar bo'yicha ma'lumotlarni oldindan elektron almashish tizimini yo'lga qo'yishadi. 2022-yil 1-iyunga qadar kadrlarni ochiqlik va shaffoflik tamoyillari asosida tanlash hamda tanlov jarayonlarining natijalarini internet tarmog'i orqali real vaqt rejimida e'lon qilib borish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. 2022-yil 1-iyuldan bir bojxona postida 3 yildan ortiq xizmatni o'tagan xodimlar rotatsiya qilinadi. 2022-yil 1-sentyabrga qadar xalqaro standartlarga muvofiq compliance nazorat tizimi to'laqonli ishga tushiriladi hamda ushbu tizim bo'yicha xodimlarning bilim va malakasi tizimli ravishda oshirib boriladi. 2022-yil 1-oktyabrga qadar bojxona yuk deklaratsiyalarini masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postlarida rasmiylashtirish tartibi joriy qilinadi. 2022-yil 1-dekabrga qadar bojxona organlarida korrupsion xavflarni boshqarish avtomatlashtirilgan tizimi ishlab chiqiladi. 2023-yil 1-yanvardan boshlab bojxona organlari xodimlarining daromadlari va mol-mulkini deklaratsiyalash amaliyoti bosqichma-bosqich joriy etiladi. Davlat bojxona qo'mitasi raisi, uning o'rinbosarlari hamda hududiy boshqarmalar rahbarlari tomonidan tadbirkorlik subyektlari muammolarini o'rganish, ularga amaliy yordam berish maqsadida har oyda kamida 2 marotaba joylarga chiqqan holda uchrashuvlar tashkil etish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Bojxona organlari xodimlarini korrupsiyaga qarshi kurashish, manfaatlar to'qnashuvining oldini olish, odob-axloq qoidalari, IT texnologiyalari, telekommunikatsiyalar bo'yicha o'quv kurslarida o'qitish reja jadvali tasdiqlandi. Farmonga binoan 2022-2024-yillarda bojxona organlari tizimida ayol xodimlar ulushini kamida 2 barobarga oshirish choralari ko'riladi. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganlaridek, bojxona postlari davlatimiz yuzi.
birinchi taassurot ham shu yerdan boshlanadi. Ular obod, aholi va tadbirkorlar uchun qulay bo'lishi kerak. Shu boisdan farmonda bojxona postlarini zamonaviy xalqaro standartlar asosida tubdan qayta bunyod etish ham nazarda tutilmoqda. Xususan, G'ishko'prik, Navoiy va Dovud ota kabi serqatnov bojxona postlari endilikda eng avvalo post orqali harakatlanayotgan yo'lovchilar va haydovchilarning manfaatlaridan kelib chiqib, ular uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida butunlay yangidan quriladi. 8 ta bojxona obyektlarida kapital qurilish ishlari amalga oshiriladi. Chegara bojxona postlariga olib boruvchi 288 km uzunlikdagi yo'llar ta'mirlanadi. Umuman olganda bojxona organlari infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar 46 ta bojxona obyektlarini qamrab oladi. Farmon bojxona organlarining ochiqligi va shaffofligini ta'minlashda muhim huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.